Kuyov kelyapti. Bizga ham farq etmaz. O'zbekcha urfimiz bor. Juda normal. Yo'q, jo'ralar. O'zbekni to'yi o'zbekcha bo'lsin. O'zbekni to'yi o'zbekcha Hayır. Yo'lni qarashinglar. O'zbekda shunaqa bo'ladi. Moshinadan kelib o'qishgan ham pulini beradi. Moshinadan bu yo'ldan o'tyapsiz. Bo'linglar. Oson emas bizdan qiz olish. Ha? Bizdan olishmi? Piyozni jo'rasi eng yaqin jo'rasi. Mana. Voy, o'smiri yomon pizni o'tib ketadilar, ehtiyot bo'linglar. Piyozni jo'ralari. Ha, o'tib piyolarni. Toylarınız mübarek. من توی انسان و تالا شرک یا شجاع من بحث عادت ولی جوری بود تالا Ben kuyovni o'zidan ham oladi. Kuyovni $100 ber. Ber. $2 o'zi ham tashlang. Tashlalaringlarga bu kam. Men bolalar qanisi? Ben tashlab yubordim. Qochamiz qani. Ha, bu loyihalar. Kuyov bolalarni atagani shu ekan, rozi bo'lasizlar, uzatinglar. Ona bu o'yin qilmang. Ona bu o'yin qilmang. Aç! Aç! Burchagini aç! Burchagini aç! Böyle. Zo'r. Dona opa bu zo'r. İçi zo'r, ishkalat. Zo'r ichi. İçi ishkalat.
Siz duo qilmaysizmi? Dang'illatib keling. Omi, Allohu akbar. Yoshlar baxtli bo'lsin. Ey kuyov bolani, sarbolani qulluq bo'lsinmi? Ana yetdingmi? Ha, yetdik. To'xta, hozir to'xta. Siz qo'lni so'rab. Qari bolalar. Ya sho'tta kiradi. Kirlar. Birinchi mayman. Gel ne? Ikki o'jarlar. Qazi bo'lsin, qazi. Tishlash kerak, aytib qo'ying. Qari. Tars ketasan hozir yana targa. Qo'moncha bormi bunaqa? Topgan joyini ham qarang. Qo'lingni ham tishlash kerak, vallahi. Ham yig'alamizda bitta hozir cho'ponni shuni kiydirganda bitta va u qilamiz tushib ketamiz, to'g'ri? O'zi kamchiligimizda ko'pchilik ko'rinib turibdi. Ustoz aka ko'pda video ustoz. Aka menga mayiston. Har borganlaringda niyat qillaring o'zlaring ham, undan keyin kelin kuyovga ham niyat qillaring. Baxtli bo'lsin, yaxshi farzandlar bo'lsin. Qaytib chiqmay qolmang. Shirin gap bo'ladigan Kamroq ko'ring, biroz. Pazdan qo'ydi. Yemash yurib. Tuyalmalaring bu biroz turib. Abicha mana uylaringni ko'tarib. Davron aka, Murod aka. Murod aka rizdolar. Tishlash kerak, qo'lni yulib olish kerak shu paytda. Tishlash kerak qo'lni. Ma'qul emas. Ma'qul. Yo'joradi va. Davron aka misol. Hozir pasta dori borib ichib ketib ham bo'lasan. Lekin Murod aka qalli. To'yga yetkazsa Osh otilyapti. Davron aka, Ali aka. Kim qoldi? Kim bor? Kelinglar, Bekpo'lat. Murod aka ham Ali aka bilan ham chaqirdi. tushib ketmang. Davron aka. Menga qaziligidan qisizasiz. Eslardan chiqmagan. Yo'q, ozgina tushiramiz. Hoppa! Malades keldi. Ke ol telefoningni. Ke. Hech kim qolmadimi? Bunaqasini Murod aka ham Ali aka bilan chaqiring. Meskunda to'y bo'ladi, to'yimizga yana mehmon bo'ladi, to'yimizda hamma o'ynab kuladi, ulardan o'tadi.
Amin. Baxtli, qo'sha qarib, bir yostoda qarib yurishlik nasib qilsin. Nimaki yaxshi niyatlar qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizni kelajakda doimo yaxshi kunlaringizda birga bo'lishlik nasib qilsin. Har doim xursandchilikda bo'lsin. O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin. Dasturxonimiz doimo barakatli bo'lsin, to'kin-sochinli bo'lsin. Amin. Allohimizni O'zi yaxshi kunlarda doim o'ynab turishligimizni nasib etsin. Alloh sog'ligimizdan ayirmasin. Begona yurtlarda yuzimizni yorug' qilsin. Do'stga xor, dushmanga zor qilmasin. Doim ko'rganimiz to'y bo'lsin, yeganimiz qo'y bo'lsin. Oliylik va oldirmaylik. Qilganinglar duo bo'lsin, topganinglar oltin bo'lsin, ilohim. Boshinglar toshdan bo'lsin. Yo'linglar ochiq bo'lsin doimo. Ilohim. Bugun endi o'z uyimga mehmon kunim. Xayr deyman erkaligim, podsholigim. Shu ekanda qiz bolaning taqdir kuyi. Baxtli kuni ko'z yoshini to'kar to'yi. Yor yor, yor yor. O'zga uyga yangi qiz bo'ldim man. Yor yor, yor yor, yor yor. O'z uyimga mehmon bo'ldim endi. Yor yor. Shu kungacha malikadek asrab otam, kelin emas qizi bo'lgin degan onam. Kuyov uyin ostonasin bosgan kuning, o'sha uyning farzandisan jonim bolam. Yor yor, yor yor. O'zga uyga yangi qiz avvalambor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'rib yuring. Samimiy ichdan yuragimdan chiqqan hamma eng yaxshi, eng shirin tilaklarim sizga. Rahmat. Mana bugun har kungidan ham chiroyli, farishtadek oppoqqina qiz bo'libsiz. Shunaqami? Umringiz davomida baxtingiz bundan ham shirin bo'lsin, o'zingizdan ham shirin baxtingiz bo'lsin inshaalloh. Amin. Pochchangga gaping bormi? Sevgan yoringiz bilan umringizni oxirigacha birga bo'ling. Inshaalloh. Farzandlaringiz rohatini ko'ring inshaalloh. Bir-biringlarga o'xshagan shiringina farzandinglar bo'lsin. İnşallah. Ilohim. Baxtinglarni butun qilsin Alloh inshaalloh. Keyin sabab shu. Onoqir asabizni bizni jahlingizni chiqarib, gap qaytarib o'qiganlarim uchun kechirim so'rayman, kechiring. Kevakamga so'raysan boshqa. Yaxshilashga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, gaplashamiz. Yig'lamasdan ketib faqat. Ha, yig'lamay Bo'pti, Malika.
Yaxshi o'tiringlar. Ehtiyot olib ketinglar. Josh metr yaqali shunaqa bo'ladi hali. Qasha, hey! Bitar. Voy. Telefondan ham gapiradi. YouTube oldi. Kapali. Men odam kutibdi. Zo'rmalar. Bering, to'pni bering. 20 so'm beraman. Rahma. Rahmatga. Maydalab ber. Ha, beringlar. Ochmayapti-yu. Ochsin. Assalomu alaykum. Oling, oling. Alhamdulillah. İçiga tashlab yuboradi uni, qo'liga bermaydi. Bro, ostiga. Bilore nasib bo'ldi. Udiz qanaqa? Afrika, Amerika toptirdi. Orqasiga aylanib beraman. Isqilib bermoqmi? Hozir kameraga tushirsin, biroz chekilsana. Yo'q. Abi kafana kararız ha. Ver gönder. Köpek gitti. Köpek. Bu kare kaçan o gitti. Evet son bir çatı korsaydı. Kare olsun yüzü yiyen var gitti. Daha var orada bir sürü attık. Ya boldu ayven boldu çıkarıyla boldu. Boldu oynatken ısıram. Beri kolinde girmeyen beri var. Ya oynatken bir zaman sattık. Çok topladık sadece. Yürümek. Sağ ol baba. Tepede ben kalacağım. Avaza gel bugün şey gitti. Avaza gel güzel yaptı. Avaza gel bugün milyoner.
Xonimlar va janoblar, barchangizga xush keldingiz, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin deymiz. Xonimlar va janoblar, opajonlar, akajonlar, barchangiz nomingizdan bugungi baxtli go'zal oqshomning sababchilari bo'lgan kelin-kuyovlarga baxtu saodatlar yor bo'lsin deymiz. Kelin-kuyovlarimiz faqat sevib hayot boshlasin. Kelajakda yaxshidan yaxshi farzandlarning, o'g'il qizlarning baxtli boy badavlat ota-onalariga aylanib, go'zal hayot kechirsin. Aziz do'stlar, qo'shiqlarimiz orqali yuzingizdan nur tabassum arimasin deymizda, yana bir bor xush keldingiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yeah.
shunday davramizning malikasi bo'lgan kelin poshsha, davramizning qiroli bo'lgan kuyov to'rani hurmat qilib, onajonlarimni, barcha kattalarni hurmat qilib tashrif buyurganingiz uchun qadamlaringizga nurlar yog'ilsin. Hamisha barchangizni xonadoningizda to'ylar, karnay so'nmay ovozlari yangrab tursin. Aziz do'stlar, kelin keldi, jonlarga jon bo'lgani, jonga jon, dardga darmon bo'lgani, saxovatli, chin mehribon bo'lgani, obod bo'lur kelin tushgan xonadon, jannat bo'lur kelin tushgan xonadon. Aziz do'stlar, mana shu yoshlarga havas qilganlar bitta olqishlar qilib beraylik. Baxtli, saodatli bo'lsin deya. Kelin-kuyovlar sizlarga mana shu olqishlar hadya bo'lsin. Aziz do'stlar, yuzingizdan nur tabassum arimasin. Har biringiz baxtli bo'laman, boy va davlat bo'laman desalaringiz, bugundan boshlab o'zlaringizga o'xshash uchun shu kelin-kuyovlarga duo qilib qo'yinglar. Aziz do'stlar, to'y deb bo'lsin. Mahallada davramizning ikkala general polkovniklarini taklif qilamiz. Ya'ni kim? O'g'iljonimizni, qirolimizning boyliklari bo'lgan onajonlariga bitta qarsak, qani. Bunlar onajonimiz kim yoniga? Keling. Mana kelinimizni baxti bor ekan, sababi onajonimizdan yashashdi. Muomala madaniyatini, kiyinish madaniyatini, go'zallik madaniyatini har qancha o'rgansangiz, qani uzukka ko'z qo'ygan kelin-kuyovimiz qudalab bo'lsalar, yonimga turasiz, qizimizning onajonlari, bir tomonimda kuyov bolaning onajonlari. Sizga qizimiz muborak bo'lsin. Oy desa oy, kun desa kun. 14 kunlik oyning nomini bergan kelin poshsha qizimiz sizga qani bitta salom berib oling, o'rgilib keting. Ashu turgan joyingizda salom turgin. Qani. Salom, kelin salom, onajonim. Men kelin qilganingizga ming bor ta'zim sizga. Ming bor rahmat. Xudo xohlasa shunday bir qizingizga aylanayki, qo'limdan bir piyola choy ichmagan kuningiz sog'inganingizni bilmay qoling. Xizmatlari mendan, shokoladlari sizdan. Qarsinglar. Rahmat. Qani endi oqsut minib qaragan onajonimizga bitta. Qani onajonim, mendan rozi bo'ling. Mana shunday chiroyli, izzat ikromiy xonadonga qiz qilib belayotganingiz uchun mingdan ming sizga ta'zim qilaman. Umringiz uzoq bo'lsin. O'g'lingiz bilan bitirlaringizni doimo hojilarga olib bor, xizmatlaringizda bo'laylik. Qani qarsinglar. Qani endi qulalar achum. Qiz muborak, o'g'il muborak. Qani hojilarda yuringlar. Qani erislarga Turkiya, Istanbul o'zlaringizni yuklaringiz. Ilohim har safar safarlaringizda doim opa-singil bo'linglar, boy badavlat bo'linglar. So'z navbatni diqqat bilan qistirib olinglar. Ozgina kutinglar. Diqqat bilan singlisiga o'xshaydi kelini. Qizimizni opasiga o'xshaydi. Mana shunday yosharavering. Kelin olganlar yana ham yosharadi. So'z navbati kuyov bolani qirolimizning onalariga. Hammaga xush kelibsizlar. Kattakon rahmat, shu hurmat qilib, uzoqdan yaqindan kelganingiz uchun. O'g'lim bilan qizimni baxtli bo'lishini tilayman. Har doim shunaqa chiroyli bo'lib, baxtli bo'lsin. Hech qachon baxt tark etmasin. Iltimos rohatini ko'rsinlar. Biz ham rohatini ko'raylik. Xudo xolisi bir yildan keyin hammamiz yana shunaqa yig'ilib, ish to'ylarni qilish nasib qilsin. Hammaga katta rahmat. Shunaqa musofirlik bo'ladi, hurmat qilib kelganingiz uchun. Hammalarning uyida shunaqa to'y bo'lsin, kam bo'lmasin hech qachon. Rahmat. Endi siz navbati mana shu qizimizning onajonisiga yo'q, o'g'limizning yana bir yangi onalariga. Assalomu alaykum, zoyaqlar kelgan aziz mehmonlar. Hammaga xush kelibsizlar. Hammaga katta rahmat. Bizlarni izzat ikrom qilib, bugungi sanjilik
Bu 2 yoshga büyük baxt tilayman. Xudo xolisi bilan baxtligi juda ham cheksiz bo'ladi. Hamma havas qilsa arziydi ham baxt bo'ladi. Men bunga aminman. Qo'shnilarimni qo'sha qolsin ikkalasi. Umrlari uzoq bo'lsin, tanlari sog' bo'lsin. Topgan ukalari doim to'y tomosha yaxshi kunlarga atasin. Qo'shnilarimni qo'sha qolsin. Bir yaslovda foto bo'lishni ish qilib, juvali bo'lib, keyingi yil shu paytlarda o'ynab kulib, alla bolamlarni etib, beshik olib kelish bizga nasib qilsin. Avval zaten bizani o'zimizni bolalarim qatorida o'g'lim bo'lib qolgan, har doim ona deb kelgan. Men ham bolalarim, o'g'illarim yonida uni hech bir zaman hech narsadan kam emasman. O'g'lim ko'zim bilan ko'rganman. Oldin ham o'g'lim, undan keyin ham yana o'g'lim bo'lib qolaveradi. Qo'shganlardan qo'sha qaraylar. Baxtli cheksiz bo'lsin. Hamma havas qiladigan chiroyli baxt bo'lsin. Sizga baxtni yaratadigan o'zingizsiz. Taqdirlarni yaratadigan Allohim. Alloh barakasi bilan bergan bo'lsin. Umringizni uzoq qilib, doimo shunaqa xursandchilik kunlaringizni faqat bizga xizmatda yuring. Aziz do'stlar, qadrli mehmonjonlar, baxtli saodatli kelajagida porloq buvajonlar, onajonlar, farzandlaringiz sizlarga mehr muhabbat ila bu dunyoning eng chiroyli, eng mushkambar hidi bo'lgan atirgullarni hadya qilishmoqchi. Qani qabul qilamiz farzandlardan. Qarsiylar mehmonjonlar. Qani gullarni qabul qilamizda, so'ngra chiroyli go'zal qo'shiq bilan onajonlarimizni ko'nglarini olish uchun xizmatlarni ado etamiz. Nur yog'ilar yuzingizdan, dil yog'ilar so'zingizdan. Bu dunyoda hech ko'rmadim mehribonroq o'zingizdan. Aziz do'stlar, mehribon onajonlarimiz bor bo'lsin, otalarimiz hamisha bor bo'lsin. Qarsiylarga beramiz. Qani bo'lsin, mahallada gap bo'lsin. Duo qiling. Bir umr qarzdor erurman onajonim qoshida. Davlatim tog'day panohim, soyabonim qoshida. Boyligim, to'ligim izlanarman bir umr onajonim qoshida. Aziz do'stlar, hamisha ona rozi, ota rozi, Alloh rozi. Baxtlaringizga hech qachon ko'z tegmasinlar. Davrani go'zallar, mehmonjonlar keyinroq olamizda, keyinroq olamiz. Mana shunday baxtli, saodatli bo'layotgan ikki juftni dunyoga keltirib, voyaga yetkazib, Allohimdan shu kunni har kuni duolar ila so'rab turgan qabul mana Allohim bugun ijobat qilgan ekan. Shu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor ishlar. Barchani mana shunday go'zal kunga, go'zal lahzalarga yetkazsin deymizda. Davrani keyinroq olgan holda onajonlarimizni o'zlarini, Xudo podshohlarini qo'shiqlarimizga taklif qilamiz.
do'stlar, go'zallar, baxtli saodatlilar, boyvadamlar, opajonlar, akalar hamisha boyvadamlikka yetsin. Kelinimizning qadamlari qutlug' bo'lsin. Barcha xonadonda kelinlar iloyim tashrif buyursin, beshta to'ylarga aylansin. Aziz do'stlar, har biringiz bilasiz, ruschasiga ham aytadi, o'zbekchasiga ham aytadi. Birinchi o'rinda boylik orttirma, do'st orttir deyishadi. To'g'rimi? Mana shu ikkala quda podsholarimiz juda ham boy badavlat. Sababi bularni mana sizdek shuncha qadrli, oqibatli, mehribon do'sti yorlari bor ekan. Ko'rib juda ham xursand bo'lib turibmiz. Iloyim onalariga o'xshagan farzandlari ham mana shunday barcha do'stlardan, o'zlariga vafodor do'stlardan iloyim yo'liqtirsin deymiz. Davramizga bir kishi ariq qaziydi, hamma suvini ichadi deyshadi. Bugungi ariqni, Istanbul arig'ini Farg'onaga qo'shib turib, Andijonga qo'shib turib, O'zbekistonga, Turkmanistonga ariqni kattalashtirib yuborgan do'stlar o'tirishdi. Saxovatpesh do'stlarimizni har qancha chiroyli so'zlar bilan gapirsak shuncha oz. Aziz do'stlar, kelinglar. Mana shunday insonlar davramizda doimo ko'p bo'lsin-da, kelin kuyovimizni o'zini hurmat qilib, onalarini hurmat qilib, to'y kunlari boshlangandan beri qo'ldan kelgancha xizmatlarni ado etgan mana shu kelin kuyovni oilasini eng yaqin do'stlari ukajonimiz qanilar? Rahimjon. Narigi ko'chadan kelmadi bu yigit. 150 kilometr Toshkentdan 5 minutda yetib keldi. Iloyim mana shunday javlon bo'lib saxovatpesh bo'layotgan insonlarimizni to'ylarga yetkazsin. Yana bir mana shu ukamizni sevimli opajonlar Dilbar xonim, qanisiz kelinglar. Biz mana shunday musofir yurtlarda, obro' topib, musofir yurtlarda do'st orttirib, qo'lidan kelgancha barchaga yaxshilik qilayotgan insonlarimiz Dilbarxon opajonimiz, singiljonimiz hamda ukajonimizni birgalikda chaqiraylik, kuy qo'shiqlari bilan kuylarni avvalaylik degan maqsadda qani keling, yosh kelin kuyovlarga go'zal tilaklaringiz bilan qani davramizga o'z hissalaringizni qo'shib qo'yasizlar degan umiddamiz. Kelinglar. Kelinchakka jannat yerur chimildi, tillolardan qimmat yerur chimildi. Sharq qizi uchun sunnat yerur chimildi. Barnon qizlar yor aytib tolmasin, chimildiqqa kirmagan qiz qolmasin. Aziz do'stlar, kelin podshoyimizni chimildiqlari har bir xonadonning qiziga iloyim nasib aylasin. Har bir chimildiq har bir egasini topsin deymizda, qani davramiz suv qolmasin. Dilbarxon podsho hamda Rahimbek, keling ukajonim, kelinglar. Eng go'zal bir so'zlaringiz bilan kelinglar. Mana shunga yetib keldilar shu kunga. Chiroyli tilaklaringizni aytib qo'yasizlar. Dilbarxon, rejissyorlar o'zi shunaqa formada bo'ladi-da. Keling, siz mehmonlarsiz, mezbonsiz. Keling. Hamisha hammamiz har daqiqada bir-birimizga yaxshilik qilishda hech qachon charchamaylik, qolmaylik. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qarang, go'zal niyatlar bilan hissalaringizni qo'shib qo'yasizlar. Ukajonim, keling. Hech qachon o'rningiz yo'qolmasin. Boringizga shukur, bitta olqishlar bo'lsin yaxshi insonlarga. Maylimi? Do'stlar, davrasi kengaysin iloyim. Avvalambor xush kelibsizlar. Hammalarni hurmat qilib, bizani shunchalik kelganingiz uchun qaysi mamlakatda bo'lishimizga qat'iy nazar o'zbekligi, urf-odati hech qolmasin. Turkiya, Rossiya, O'zbekiston farq etmas. Ular sani bugun shunaqa chiroyli o'zal kuning tabriklayman. Bizga qiz bo'lib kelsin iloyim. Muhabbat tug'ilgan kuningiz, çift to'ylaringiz bilan muborak bo'lsin. Arzimasa ham sovg'amizni keyin shoshib qoldim hozir. To'g'risi, hammanglar xush kelibsizlar. Rahmat, baxtli bo'linglar, sog'likli bo'linglar. Xudo poshshalar, hammanglarga rahmat. Bizning do'stligimiz yo'qolmasin, musofirimiz kamaymasin. Boringlarga shukr. Bize hoş geldiniz. Assalomu alaykum
Rahman tabarak ekanlarga aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana shu bugun tabarruk kechamiz sababchilar avval sonlashib keldimizda. Nikoh oqshomlari hammamizga muborak bo'lsin. O'ylagan niyatlariga yetib yuraversin. Kelasi yil mana shu kunlarga Alloh nasib qilgan bo'lsa, 5 yil to'yida bir xizmatda bo'laylik. Qori farzandlarni ota-onalar bo'lishni bo'laylik nasib qilsin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yuraversin, shu to'yga niyat kelishgan ekan. 2 yoshga baxt tilaymiz, baxtdan taxt tilaymiz. 10 to'g'ri nafs tilaymiz. 2 yoshga baxt tilaymiz. Qo'sha qarab baxtli bo'linglar. Baxt so'zidan benolar baxtli bo'linglar. Baxt so'zdan xayol olib halol yashangiz. Baxt so'zdan xayol olib totuv bo'lingiz. Baxt so'zdan ham aql bo'lingiz. Qo'sha qarab baxtli bo'linglar. Oilalarning eng go'zal farzand kelin o'g'il qizlari bo'lib yuraveringlar. Qo'sha qarab baxtli bo'ling. Kim niyat qilgan bo'lsa, nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetib yuraversin. Qo'sha qarab baxtli bo'ling. Davramizda kelin-kuyovlarga yaqin insonlar. Marhamat.
chiqdiringlar. Bismillah. Keyin to'xtamasdan chiroyli qo'shiqlarni davom ettiramizda. Hozir marosimlari bor ekan. Kelin bolamizni, kuyov bolamizni onalari iltimos qilyapti ekan. O'zbek urf-odatlari allala bolamidi? Qarilar. Qo'shiqlarimiz qarilar. Qadrli do'stlar, bugungi davramizning sultoni, qiroli bo'lgan kuyov bolamizni ovozliklar bugun ajoyib hayotida birinchi marotaba, oxirgi marotaba bo'ladigan takrorlanmas nikoh to'ylariga mana chiroyli mehmonlar bilan hurmat e'tibor bilan guvoh bo'lib turibmiz ekan. Hozir o'zbekning urf-odati bo'lgan kuyov to'ylarimizga kelayotgan mana shu to'nlar, sallalar, do'ppilar iloyim kuyov bolaga beklikni, xonlikni hamisha xonadonda, oilada, farzandlar bo'lganda to'g'rilarni hech qachon yo'qotmasliklarini, hamisha so'zlari o'tkir, yuzlari issiq bo'lishligidir. Hamisha birlariga ming berishlikni Allohdan tilab qolamiz. Kelin qizimizni qadami yoqib, kuyov bolalarga, xonadonlarga barokatlar osmondan yog'ilsin iloyim. Aziz do'stlar, har bir onalarimizning o'g'il farzandlari ham mana shu avazbuyda kiygan cho'ponlari yo'q. Ajoyib mana shu sarpolariga kuyov bo'lib ega bo'lsin. Xudo podsholar bir-birlari bilan hamisha ahil-inoq bo'lib, opa-singilga aylanib, O'zbekistonimizni barcha mana shu oilalarni ideal, namunali oilalariga aylansin. Qo'shiqlarida hadya qilamiz, qani kuyovlarimizni. Qo'shiqlarimizdan oldin aziz do'stlar, onajonlarimiz mana kuyovlarimiz tashrif buyurdilar. Quyosh chiqqanda deb ketdi davramizga. Kuyov bolamizni qadamlariga qasamlarning qasamlardan bo'lsin. Qadamlari bo'lsin. Mana shu qadamlari hojilarda yursin. Onalarini, ikkinchi onalarini, barcha do'st yor do'stlarini doimo hojilarga olib boradigan kuyov to'raga aylansinlar. Mana o'ng tomonlariga o'g'il farzandlar Allohim berdi. Chap tomonlariga qiz farzandlarini ham bersin. Egizaklardan bo'lsin. Aziz do'stlar, chiroyli kelajagi porloq farzandlarining eng baxtli saodatli dadajonisiga, onajonisiga aylansin. Qani keling, kelasi yilda mana shu ikkala xudo podsholar Amerikaga borib, Kanadaga borib beshiklarni tanlab yursin. Mana ikkinchisini ham Allohim juda ham bir saxi bo'lyapti, sizga ikkinchisini ham o'g'il beryapti. Mayli, uchinchisini qiz beradi. Har qancha o'g'il bo'lsa shuncha bo'lsa, sababi xizmatlaringiz, duolaringiz yurishadi. Qani o'g'illarni ko'rgan mana shu kuyov sultonga olqishlar bo'lsin. Vaqti soati bilan to'ylarga aylansin. Eng baxtli dadalardan, eng baxtli kuyov to'ralardan o'rin olsinlar iloyim. Qo'shiqlarimizni hadya qilamiz aziz do'stlar. Bitta duo qilamiz, onajonimiz qandalar? Kelinglar. Onajon, mana shu kunga chiroyli ko'z tegmasin, duolaringizni berasiz. Vaqtini bersin, vaqtlarini bersin, oilalarni, o'z o'ylaganlarini yo'q vaqtlar bersin. Ajoylari sog' bo'lsin, kunlariga Allohim ziyodaga bersin. Amin ya Rabbil alamin. Ya hayran nasib, rahmat ya arhamar rohimin. Qo'shganlardan qo'shaqarsin. Chiroyli bo'lib, juvori bo'lib ishlikka Alloh nasib qilsin. Omadli Keling kuyov davra kechib hadigalar. Ketdik.
yana chiroyli etib davom ettiramiz. Qani yuragida o'ti bor go'zal opa-singillar va akalarimizga go'zal qo'shiqlarimiz. Marhamat. Altyazı
مشروطة دي بشرة خير وبنادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما جينا بالرجال وانا هادي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال ما تبصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده والاسماعيلاوية يا مكان والعدا كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال وانا هادي مع السوهاجي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال ما تبصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده والاسماعيلاوية يا مكان والعدا كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير بحير بدوبي أو دمياطي دول أقرب لي من إخواتي حلايب أهل وقرايب ونادلهم دول وأكتر حاجة فيها ميزة نشوف حبايبنا في الجيزة Uzbegim güzelleri Hoşları kalemleri Uzbegim güzelleri Hoşları kalemleri Yaganadır bir danadır Çıray içinedir danadır Bunu görgen yigitleri bir ömürge divanadır Vay bitmesin koru büyük ağlar Baylana, baylana, alamiye boynuna baylana Baylana, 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 alamiye boynuna baylana Caylana, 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 kurban otun kalbime caylana Usmalar koyuşari Atlasiye yaraşari Usmalar koyuşari Atlasiye yaraşari Menga nega sirli boqib nazlari bilan qarashadi Bu yon o'tib, bu yon o'tib ismimga so'rashadi Voy bittasin ko'rib kuyib qoldilar Baylana, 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 alamiye boynuna baylana Baylana, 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 alamiye boynuna baylana Caylana, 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 kurban otun kalbime caylana
so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do is so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you delirious because you are behind the fake exterior. Interior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honesty. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I can play a million mind games, but it's like sex. Something not illogical, something not acceptable. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Sizlar uchun mohir oshpazlarimiz xizmatlarida ado etishyapti. Ular uzoq bo'lsin. Sevgi muhabbat qo'shiqlari kelin-kuyovlarimizga nasib aylasin. Hamisha muhabbat yor bo'lsin.
yaşasın. Divaneyim aşrafimizden. Min hıyanet kızay. Sen Davramizning qilolat bo'lmas Jo'to'ra Avazbek bugun o'zlariga baxtli bo'lish uchun oila qurish maqsadida eng go'zal qizni, eng samimiy, vafodor qaynona o'zlariga bir umrga umr yo'ldosh qilib tanlagan ekanlar. Mana shu tanlovlarni o'zlariga baxt saodat keltirsin. Ilohim yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Ijozat bersalaringiz bugungi davramizning qirolini hamda qirolichasini ikkalalarini o'zlarini raqsga taklif etamiz. Marhamat, shu bo'ladigan qo'shiq faqat sizlar uchun. Olqishlab qo'yamiz, baxtli bo'lsin deganlar. Qani kelin kuyovlarga olqishlar bersin. Raqslarda
Yemidey bilip göstüm kara domala. Pat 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 baklajan kazakşan ket patat. Çö tam qaydan bo'z? Шымкент. Шымкенттің қыздары зың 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 зың. Ал Мика болса вообще. Көздері оның дәу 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 Шықтың үйден формамды үтіктеп Жоқ қалай брат ептеп етжеп Бүгінге цель қалаға шығу Арасында 3-4 қыз сындыру Көздері банка, прямой осанка Чё там, брат, делай? Вперед, как танка Хопс, попс, Дженнифер Лопс Сен менің айфон, мен Стив Джобс Баланс болмаса, Mail.ru агент Сенің фигураны ат-текен Ара-бері Том и Джерри, Кэти Перри, Джим Керри Общение, печенье, головокружение Акинау, Санта-Клаус, күшті мультик, Микки Маус Ару қалдым сенің мен, қайда жүрсің, доктор Хаус Сердце, жүрек, лопата, күрек Сиком, сен, лоу-кек, чебурек Любовь, махаббат, шоколад, шоколад Ты моя нюш, я нұртас, қайрат Ты чё там вообще, қайдан боласың? Ақтау. Ақтаудың қыздары Дәш, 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 дәш Дәш, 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 дәш. Ой, круто вообще. Еріндері оның Mana Yevropani ham aylanib keldilaring. Oxiri Istanbulda eng bir fayzli koshonasi shu o'tiribmiz ekan. Hammamiz koshonani fursatdan foydalanib boshliqlariga, xodimlariga, to'g'rilariga mana yordam qilayotgan xizmatchi singillarimizga, ukalarimizga tashakkurlar aytamiz. Aziz do'stlar, ozgina endi qizib olamiz. Yuragida o'ti bor. Yuragida mehri bor, so'zida, dilida muhabbati bor. Barcha opa-singillar va akalarimizni go'zal qo'shnilarimizga taklif qilamiz, marhamat. Go! Xudo boshqalar qarisalar. Qani, davrani o'rtasiga kelinglarchi. Aziz onajonlar, o'zimizni onajonlar. Hayda,
ozgina nasib qilmay qoldi, lekin yuraklaridan, dillaridan chiroyli tabriklarni yo'llab turibdilar. Kelin bilan ukajonim baxtli saodatli bo'lsin, o'g'il qizli bo'lsin. Mana shu to'yda qatnashmagan bo'lsak, sunnat to'ylarda, beshi to'ylarda, xizmatlarda turaylik, duo qilibdilar. Iloyim kelin-kuyovni baxtlariga, akajonlari umrlari uzoq bo'lsin. Musofirlikda yurgan har birlaringizni Alloh o'zi doimo panohida asrasin. Aziz do'stlar, kelin qizimizni ozgina sizlarga hadyachalari bor. Yaxshi niyat bilan qaysi bir guldastani otganlarni qaysi bir qizaloqqa nasib etsa, ana shu qiz, shu kelin qizimizdan keyin chumurda sohibasiga aylanadi degan umidamiz. To'ylarga ulansin, har bir xonadonda chaqaloqlar ovozlari, karnay surnay sadolari yangrab tursin. Hammamiz mana shu kelin poshani ham bugungi chiroyli to'y kuni bilan, ham tug'ilgan kuni bilan bitta tabriklab, olqishlab qo'yaylik. Marhamat. Kelin qiz baxtli bo'lsin. Shu bola bilan o'g'il qizli bo'lsin. Mana shunday akalari bor ekan, mehribon, oqibatli, go'zal, shirin kelin oylari, opa-singillari chiroyli sovg'alarni tuhfa etishmoqchi. Marhamat, qani muzika sadosida sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Qarsay qilib turaylik, iltimos qo'llab turaylik mana shu sovg'alar bilan kelin poshshoni bugun xursand qilish uchun. Qizimizni bugun bag'rilariga bosib, baxtli kunlari bilan taqdirlamoqchilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha xizmatlarida bo'lib, duolariga ega bo'lsinlar. Baxtli bo'lgan mana shu aka-ukalaringiz bergan hayajonli hayotingiz shirin va go'zal boshlanib davom etsin iloyim. Mana to'yingiz alhamdulillah, bir yil o'tib jiyanlik bo'lar inshaalloh. Bugun baxtli bo'lgan kelinim bilan tabriklayman samimiy qo'shig'im bilan. Alloh yetkazdi bizga gulday kelinlar, bizlar beraylik endi. Aziz do'stlar, mana shunday juftlikka hech qachon ko'z hayotlari shirin totli bo'lishi uchun mana shunday yaxshi niyatlar bilan tayyorlangan chiroyli shirinlikdan kelin-kuyovlarga, qalb ko'rishlariga ijozat beramiz. Marhamat. Kelin bilan baxtli bo'ling, mukammal.
kızımız hamisha shirin totli taomlar bilan hammalarni xushnud etib, mana shu shirinlik bilan umrlaringni oxirigacha lazzatli bo'lsin iloyim. Qadrli mehmonlar, xonimlar va janoblar, Rahimovlar oilasiga hech qachon ko'z tegmasin. Rahimovlar oilasini davomchisi bo'lgan mana shu opajonimizni o'g'il farzandlari hamisha oilani toji qiroli bo'lib yursin. Onamizni hamisha xizmatlarida, duolarda bo'lsin. Mana Muhabbatxonni to'yini ko'rdilaring, iloyim havas qilganlar, niyatlaringizga yetinglar. Muhabbatxonni umr yo'ldoshini ham ko'rdilaring. Mana shunday umr yo'ldosh sizlarga. Mana shunday menga otib bormaydi, deb turmushga chiqib qolmang. Qizlarimizni to'yini ko'raylik. Muhabbatxon tayyor bo'ling. Boshlab qo'ylar, niyat bilan. Kuyovlar o'xshab berganlar. Urfga odatni o'zgartirib. Yana bir. Ikki. Mayli, harakat qilamiz. 1, 2, 3 yana oqib turadi. Voy qarang endi-ya, bu yurtda boshqa tavotinga bitta qizga hadiya qiling, iltimos. Demak shu ayol kimgadir umr yo'ldosh topib to'yda yurg'izib olar ekan. Bu yerda hikmat bor. Tabriklaylar, yaxshi qizlardan tanlaylar. Mana yaxshi yigitlarimizga taqdim qiling. O'zingiz yo'qtirgan qizga olib boring. Yaxshi qizlarni topib turib, yaxshi niyat bilan birovga turmushga chiqargan qizga qo'yishni bildi. She
iloyim. Tug'ilgan kuningiz, har kuningiz mana shunday chiroyli, baxtli kundek o'tsin. Har kuningizni umr yo'ldoshingiz mana shunday qirolingiz hamisha yoningizda bo'lsinlar. Aziz do'stlar, oxirgi qo'shiqlarimizni sizlarga taqdim qilamizlar. So'ng duolar bilan to'yxonaga yakun yetkazamiz.
İlohim bu şaninden boşa qaraylar. Eng yomon kuningni bugungidan xursandchilik. Har doim xursandchilikda sevgi bilan birga bo'lishni nasib qilsin. Bitta yasovda qarshi nasib qilib, qo'sha farzandlarning ota-onasi bo'lib, ketinglarda yana chopib yurishni nasib qilsin. Hammadan oyog'inglarga sog'lik, kiyganinglarga katta rahmat. Uyimizga tushyapsizlar endi. Bugün seni uzatamaz, uzatamaz. Yığlama kız, yığlama kız, yığlama kız. Özge uyga kuzatamaz, kuzatamaz. Yığlama kız, yığlama kız, yığlama kız, yığlama kız. Yerim bular yar yar. Kelinliging shuning bilan shirin bular yar yar. Bugün seni uzatamaz, uzatamaz. Yığlama kız, yığlama kız, yığlama kız. Özge uyga kuzatamaz, kuzatamaz. Yığlama kız, yığlama kız, yığlama kız.